Bugün hamma tankçıga aylandı. 21. asrımızda hamma tankçı. U tankçılar, yani negatifçiler, toksik adamlar. Sanatçı ham tanqid qilyapti. Bir tadbirkorni ham tanqid qilyapti. Siyosatni ham, rahbariyatni ham tanqid qilyapti. Xuddi u tanqidchilarga quloq solsangiz, ulardan bilimli odam yo'qdi. Lekin aslida bir atrofga nazar solsangiz, hamma tanqidchilarning orasidan bitta olim topolmaysiz. Bir yuridik sohasida maslahat so'rab borsangiz, bilmaydi. Bir tadbirkorlik bo'yicha maslahat so'rab borsangiz ham bir tayinli javob bera olmaydi. Bir olimlik bo'yicha ham bir davolanish bo'yicha ham maslahat so'rasangiz tayinli javob bera olmaydi, lekin tanqidchi. Tanqid qilish uchun ham o'qish kerak. Tanqid qilish uchun ham 4 yil, 5 yil o'qitiladi. Tanqid qilish ham san'at. Misol uchun jamiyatda yurish-turish qoidalarini o'rgatuvchi fan sotsiologiya, jamiyatshunoslikda o'qib qo'yish kerak, keyin odamlarning yurish-turishini tanqid qilish kerak. Misol uchun o'tirganda kiyim qanday turish kerak, turganda kiyim qanday bo'lish kerak. Oq paypoq bilan qora tufli kiyib bo'lmaydi degan narsalarni o'qib qo'yish kerak. Ana undan keyin bunda nazar solish kerak atrofga. Ba'zan yaxshi narsalarni ham tanqid qilib, yaxshi narsalarni ham qoralab qo'yayotgan odamlar borligi uchun ham mana shu videoni qilyapman. Tanqid qilaylik, asosli tanqid qilaylik. Tanqid qilish uchun kerakli maqtov joylarini ham aytib olish qudratiga ega bo'lish kerak. Yutuqlarni ko'ra olish xislatiga ega bo'lish kerak. Misol uchun mana bu gamburger. Bu gamburger ikkita go'sht orasidagi ko'katni ko'rayotgandirsiz. Bu ikkita go'sht bu pozitiv fikrlar. O'rtasidagi ko'kat negativ fikrlar. Ana shunday bo'lish kerak fikr berish. Yoki mana bunaqa teskarisi. Mana bunda ikki tomonda ko'kat, o'rtada go'sht. Ikki tomonda bir negativ fikr beryapsan, tanqid qilib shu fikrni aytyapsan, o'rtadagi pozitiv fikrni ham aytish esdan chiqmasin. Mana shunaqa bir xolis tarozida baholaylik. Bu aytiladigan narsa, doim eng ko'p aytiladigan narsa. Xolis bo'laylik. Chet elda yutuqlari ham bor, chet elda kamchiliklari ham bor. Ular demokratiya deb bizga o'zini bir iqtisodiyotini, o'zini bir kuchli ta'sirlarini o'tkazmoqchi bo'lganlar ham bor. Demokratiya, demokratiya. Ichimizda ham yutuqlarimiz bor, ichimizda ham kamchiliklarimiz bor. O'shani mana shunday tarozini ikki pallasida bera olishimiz kerak. Mana pozitiv fikrlarimiz, mana negativ fikrlarimiz qanday berilyapti? Mana shu sendvich qiyofasida, mana shu gamburger qiyofasida fikrlarimizni yetkaza olishimiz kerak. Buning uchun o'zimizga yarasha yetarlicha so'z boyligi bo'lish kerak, yetarlicha bilim bo'lish kerak, yetarlicha hayotni ko'rgan bo'lish kerak, yetarlicha kitob o'qigan bo'lish kerak. Tavsiya qilib qolaman. Kitoblar o'qishdi. Chet elda mediasiga nazar soladigan bo'lsangiz, Amerikaning media tizimiga nazar soladigan bo'lsangiz, ularda yulduzi, media yulduzlari tadbirkorlar. Palonchi oyga kosmosga nimadir uchirdi, palonchi bir narsani o'ylab topdi. Media yulduzi o'shalarda, darsxonalarda ham o'shalarda rasmi, o'shalarda iboralari, o'shalarda aytgan fikrlari asosida bir gapirlar. Bizda-chi, bizda kimlar? Media yulduzlari kimlar? Xitoyni ko'ring, Xitoyning media yulduzlari sotuvchilar, tadbirkorlar. Bizda kim o'ylab ko'ring? Bizda din haqida gapiriladigan odamlar bo'lsa, arab tilini chuqur bilmagan o'sha bir kalomlarni munosib tafsirlay olmaganlar hech qanaqa din haqida gapirishga haqqi yo'q. Oramizda ko'pchiligimiz arab tilini bilamizmi? Arab tilini bilmasdan oldin
Biz Arab madaniyatı bir narsalar haqida gapiramiz. Arab tilini o'rganib qo'yaylik. Ana undan keyin Arab tilidan tarjimalar qilaylik. Ana undan keyin bemalol o'sha din haqida gapirishga haqqimiz bor deb o'ylayman. Din qatorida, dini bilimler qatorida dunyoviy bilimlarni ham egallab qo'yaylik. Bu mana shu hozirgi kundagi negatifchilarga yetib boradigan fikrlarimiz. Negatifçiler fakat negatif fikirlay olmaz, fikirlay vermezden bu pozitif fikirler deyin bildir alış gerek. Divandaki danışmanlıktan geçip amaldaki danışmanlıkta eğlenç gerek. Telefonda arkasında hemen danışman. Peki hayatka çıkın, köçeye çıkın, amalda ispatlayın, kursatın, kurayın. Uzbekistan'ın gülle bir yaş nasıl? Assalamu aleyküm Uzbekistan.